sizlar uchun ko'p funksiyali go'sht maydalagich mahsulotini keltirdik. Uning sig'imi 6 litr katta sig'imda bo'lib, bir vaqtning o'zida 2-3 kilogramm go'shtni maydalay oladi va barcha turdagi mahsulotlarni tez sur'atda maydalab beradi. Go'sht, sarimsoq va piyozni oson va tez maydalashi mumkin. Qalampir talqoni kabi ziravorlar tayyorlash, quritilgan mevalarni ezish, turli sabzavotlarni, mevalarni maydalash va tuxum ko'pirtirishda ham keng foydalaniladi. Asl narxi 399 ming so'm bo'lgan katta sig'imli go'sht maydalagich mahsulotini birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 nafar omadli xaridor 50% chegirma asosida atigi 199 ming so'm evaziga xarid qilishlari mumkin. Ishlatish oson va juda qulay. Mahsulot soni cheklangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, buyurtma bering. Katta sig'imli go'sht maydalagich qisqa vaqt ichida turli xil masalliqlarni tayyorlay oladi. Bir vaqtning o'zida 2-3 kilogramm go'shtni maydalaydi. Mahsulotlarni bo'laklarga bo'lmasdan turib ham solsangiz bo'ladi. U orqali qiyma tayyorlash, turli ziravorlar va qo'shimchalarni tayyorlash, sharbatlar tayyorlash uchun ishlatishingiz va qo'llaringizga dam berishingiz mumkin. U turli xil oziq-ovqat talablariga moslasha oladigan ikki tezlik, tez va sekin darajadagi boshqaruvga ega. 1000 vatli kuchli quvvat. Barcha turdagi mahsulotlarni tez maydalab sizga uzoq vaqt xizmat ko'rsata oladi. Oziq-ovqat darajasidagi zanglamaydigan materialdan foydalanilgan va 4 ta o'tkir pichoq bilan jihozlangan. Pichoqlari o'tkir va foydalanish oson hamda tozalash qulay. 10 soniya ichida qiymalangan go'sht, qalampir kukuni, qo'shimcha ovqatlarni tayyorlash mumkin. Uyingizda bo'ladimi yoki mehmonlar uchun bo'ladimi, katta hajmdagi mahsulotlarni ehtiyojingizga qarab maydalay olasiz. Birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 nafar omadli xaridor atigi 199 ming so'm evaziga xarid qilishlari mumkin. Mahsulot soni cheklangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.